Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Krasnova. Bugungi videoligimizda biz sizlar bilan birgalikda topshiriqlar videosining 3-qismini olamiz. Salomlashib qo'ying, Yo, негр bo'ldi, негр bo'ldi, негр bo'ldi, негр bo'ldi, негр bo'ldi. Boshqatdan salomlashib yuboring. Pauzada bo'lib qolibdi video. Bo'ling, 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 bo'ling. Kalla. Ey yo, barchangizga salom. Sizlar bilan men Dark Miner. Bolalar, bugun biz eng qiyin topshiriqlardan biri doktor shifokori topshirig'ini 3-qismini olamiz. Короче, ketdik. Ikkinchi qismda nimalar qilib tashladik, u nima bo'ldi desanglar, bilmayman, bu yerga kirib bo'lmayapti. Bugun zombini davolaymiz. Zombi shifokorini davolaymiz. Короче, zombi shifokori. Balki zombi qilamiz seni, shuni bilasanmi? Balki eshitmadingiz-ku? Ha, eshitmadingiz-ku? Aytmali, duvalak, duvalak, agar jigar. Как раз 5 daqiqa. Ye, 9-bu yoqqa ishtonmi? Olma beraman. I, to'xtang, urmang. Ha, nima? Как раз bizni 5 I, ha, лайфхак, лайфхак, лайфхак. И keyin oltin topsak bo'ldi. I, oltin narigi qishloqda bor. Ket, keng bitta лайфхак o'rgatib yuboraylikmi ularga? Ya keyin o'sha payt kelganda. И mana bolizlarda pishgan samonlarni uxlatib turingmi, oltin olib kelaman. Короче, men ovqat ko'rib Men borib sekin borib kelaman. Qornim och. И ag'da ham ovqat. To'g'ri tomonga ketyapmanmi? Men bilmagan narsamni bilmayman u. Tug'ilganimdan beri shunaqaman men. Qornim och ketdi. Men davolayman. Senlarni biz Cho'chqa o'ldirmang uni, cho'chqa. Cho'chqa emas. Cho'chqani o'zi yeysiz. Kravatga joy yig'ib yuribman. Yaxshi jin ko'p ekan, jin. Valla aktiv bo'linglar, aktiv, aktiv. Dark Rider jigarimizni ham kanaliga obuna bo'lib qo'ysanglar xursand bo'larmidim. Cho'ta negadir ikkalamiz ham videolarimiz рек bo'lmayapti. Yo, meni uzun videolar рек bo'lyapti. Menga bo'lmayapti. Bitta video рек bo'ldi. 200 nechtadan bo'ldi просмотр. Нормальный? Siznikilar endi 1000 ta, 2000 ta bo'lmayapti. Ye, meniki ham bo'lmagan 1000 ta. Obsidian qo'yib yuboraverdim. O'laman, ishoning. Ikkita ovqatim qoldi. Qo'yib yuborsangiz omad qo'lini sindiramiz-da. Obunachilar bilan birga. Ikra seni yem qilaman. Bu yoqqa kel. O'zini ajalni qidirib Shu kim o'zi? O'zim bilmagan holda. Короче, o'ldiramiz ikkita. Qishloqqa yaqin qoldim men. Bolam olib oldingmi Dark Miner? Yo'q. Rasini? I, naryoqda qishloqqa yaqin qolding. Tovuq go'shtini yesa nima berib yuborarmidi? Tez och qoldiradigan. Ha. Lekin yetarlicha nima topdim. Yeng. Kelamiz. Necha 20 sekundga berasan. O'lsa pishib ketib qoladi, Xafa bo'lmaysiz. I ana qishloq ko'rindi, qishloq ko'rindi. Noto'g'ri. O'zimizni ham o'tiramizmi yo qishloqqa Ha, shunday, shunday, to'g'ri. O'tirib o'tirasiz. Hadi kengchi bu yoqqa jo'nay. Ey, o'tirmay qo'yavering siz. Ha, просто kalimdaqaga. Gilamchaga. Gilam pilamlarga. Men endi выживание ni boshlayman. И akalar qolib ketdi. Qolib ketdi. Bo'ldi. Qolganlarni o'rniga ekipaj. U rona yetdi. U rona. Beraver. O'ldirib qo'yaver, toshlik joning og'rimaydi. Men o'zimga divan yasadim. Ovqatlar uxlatdim, короче, bitta pech yasab. O'zi kuchayishi ham boshlab. Endi daraxt chopish kerak. И do'stlar, sizlarga bitta savol. Hozir eng kuchli Minecrafter kim? Yoki Artefakt. Artefakt. Artefakt bo'lsa kanalga obuna bo'linglar, Kayzo bo'lsa videoga like bosinglar. Ko'ramiz kim muxlislari ko'p, kimni obunachilari aktiv. Solishtiramiz, bilamiz. Biz bo'lsa videoni davom ettiramiz. Eshmatgim nima yo'lga keldim? Hayda bayda. Baba, olib ketmaymiz, yalinsan uka. Nezirda senga pishirib qo'yibdimi? Dark Miner eski qizchangmi? Ya qizingga. Qishloq akalar, xuddi shunday Pocket Edition Minecraft va Shaderli Minecraftlar kerak bo'lsa, mening Telegram kanalimga o'tib olsanglar bo'ladi. Telegram kanalimga ссылка video описаниясida hamda kommentariyada bo'ladi. O'tib Telegram kanalimga bemalol olib sketchup o'ynasanglar bo'ladi. Obuna ham bo'lib qolinglar. Yaxshida. Dark Minerda ham kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, rivojlansin bola bechora. Video bo'lsa ham 3 haftadan beri chiqarmay qo'ydim. Faqat meni videolarimni ko'rinish berib qoladi. Jigarimiz betini qancha nechta obuna ko'rishi kerak edi 500 mi? Buni ham kanaliga o'tib qiziqarli videolar qiladi. Shunaqa yeman qarang. Yeman qarang. Bu bormi senlarga birov uying tomida? Madadga sizga zo'r joy qilib qo'ydim nima, ko'rpa yotasiz. Chiqamiz, yoki tushyapti, uxlaveramiz hali. Menga farqi yo'q, u olma. Olmani Ey, uxlang. Uxlang, ey, kech tushdi. Yer o'tib. 15 shifokori to'rtinchi qism chiqish uchun nima qilish kerak? Obuna bo'lib videoga like bosish kerak. 5 ta like davomi sizlarga. Biz 5 dan nima qilish kerak? 5 dan nimaroqda chiqarib yuboramiz. Короче, obuna bo'linglar, obuna bo'linglar. 1050 ta obunasidan keyin men nima qilib bo'lsa ham stream yoqtiraman. Keldim. O, sandiqda potatolar bor, potatolar. 3 ta nima topdim. Короче, kuchayapmiz biz menda nechta potatolardan вообще ko'p. O'sha qishloqqa yaqin bitta g'or bor. Ha, Eshityapsiz-a? O'shaga kirsangiz juda ham ko'p nima bor. Temir bor. Ha. O'shaga kiring. Men 3 ta temir bor hozir menda. Unga kirka yasayman. Men bo'lmasam ketyapman hozir. Va potatolarga tegmang faqat. Yaxshilab yetishib olsin bechora bolalar. Nima aytdagi? Menga o'sha kirkani bering, kirka bilan ketay. Haydasiz siz. Qishloqdaman men. Ovqat uxladim. Yomasam o'zim. Juda kuchayib boraman, xavotir olmang. Bular videomiz uzun bo'lyapti deb o'ylayapman. 90% odam obuna bo'lmasdan ko'ryapti ekan. Bu bizni kanalimiz uchun katta yo'qotish bolalar. 90% 85% ga tushishdan men judayam xursand bo'lgan bo'lardim. Videolarni вообще ko'paytirardim. O'zi 1030 ta obunachi bor, yana 3000, 4000 ta ko'rilyapti. Shuni yo'qotdilar, akalar. Shu 3000, 4000 ta obunachi ko'rsa shuni. Ichida bolalar, ey. Akalar, 3000 ta, 4000 ta odam ko'rgandan ko'ra 3000, 4000 ta obunachi ko'rgan yaxshi. To'ppa to'g'ri. Bu bilan nima demoqchi aytsa, aytaymi? Bu bilan obuna bo'lib kelinglar. Obuna bo'linglar. Iflos tugmachani bosib qo'yishing bo'lardi. Stream yoqtiraman men. Buning uchun sizlarga katta поддержка kerak bo'ladi. Va loyim tosh yo'q bu yerda. Beshbargim ba'zan yo'qolmaydi Ko'proq jamoaviy videolarimizni yoqib turgan bo'lsa, videoga like bosib, kommentariyada yoqyapti deb yozib ketinglar. What's this, bro? Sekinlik bilan bo'lamiz. Biz yakunlaydigan vaqtimiz ham keldimi deb o'ylayapman. To'g'ri, lekin Hech narsa emas. Go, yakunlaylik. Ko'rganlar uchun rahmat. Sizlar bilan No MC va Dark Miner bo'ldi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. O'z videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Video tugadi.